どうもどうも。おうおうおうおもろも。Azizlar, biz yana efirdamiz. Siz Omonomon ko'rsatuvini jonli efirda tomosha qilyapsiz. Mehmonimiz siz sevgan ijodkor Jasur Mirsagatov. Xush kelibsiz yana bir bor. Jasur aka, bir juda ham zo'r ma'lumotlarni bilib oldik. Bir necha daqiqadan keyin aytib beradilar. Bundan 12 yil oldin Yevropa chempionati bo'lib o'tgan Polsha va Ukrainada. O'sha joyda ular futbol matchida qo'shiq kuylaganlar, o'zbek qo'shig'i. Matchdan oldi. Mayli, u haqida alohida bir aytib berasiz, maylimi? Muxlislarimizdan SMS nomalari yetib kelgan, qisqacha o'qib eshittiramiz. Sharifjonov nickneymidan Omonomon ijodkorlarga omad tilaymiz, ishlaringizga omad debdilar. Nigoraxon, biz sizni yaxshi ko'ramiz. Umidaxon, omad tilayman. Jasur akaga omad. Biz qo'shiqlaringiz bilan katta bo'lganmiz debdilar. Ana, rahmat sizga. Assalomu alaykum. Aman aman ko'rsatuvini ijodkorlari, amanmisizlar debdilar. Qoraqalpog'istondan bizni tomosha qilar ekanlar. Akim Niyaz va Gulzardan kelgan nom ekan. Katta rahmat. Siz ham sog' salomat bo'ling, aman bo'ling. Assalomu alaykum, Omonomon ko'rsatuv ijodkorlari, xayrli tong. Xorazmdan salom. Komila onangizman, ijodingizga omad. Umidaxon Bostixon, bugungi juma ayyomi muborak bo'lsin. Ko'rsatuvni qoldirmay tomosha qilamiz va Jasurbekka alohida rahmat deya 1802 raqam egalari yozib qoldiribdilar. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchilar, kadroti ijodkorlari, Jizzax viloyati Forish tumani Qora Obdol mahallasidan 15-iyun sanasida e'tibor ovsinimni tug'ilgan kunlari 25 yoshni qarshilaydilar. Nozima baxtiga sog' salomat bo'lsinlar deya ovsinlari Xosiyat tabriklayaptilar. Qaynukalar Imronbek, qarang, iltimos o'qib eshittiring. Bizni yaqin do'stimiz bugun tavallud kunini nishonlayapti debdilar. Fazliddin kasblari, sohalari tasvirchi ekanlar. Fazliddin, sizni tabriklaymiz, chunki biz tasvirchi yigitlarimizni mashaqqatini juda ham yaxshi bilamiz. Shuning uchun bu nomani o'qib eshittirmoqchiman. Fazliddin, baxtimizga omon bo'l. Hamisha ana shunaqa qadrdon do'stlaring ko'p bo'lsin. Seni oila a'zolaring nomidan ham tabriklaymiz. Hamisha kasbingdan baraka topgin. Senga omad tilaymiz. Tug'ilgan kuning, tavalluding muborak bo'lsin. Yuzlardan oshib yuring. Qancha orzu maqsadlaring bo'lsa, hammasiga yetgin debdilar. Davron, Sherzod, Hojiakbar nomlardan ana shu nomi yetib kelibdi. Biz sizni tabriklaymiz, Fazliddin. Tabriklaymiz. Jasur aka, kimgadir salom bormi? Kim ko'ryapti hozir bizni? Aniq bilgan insoningiz, balki qilishayotgandir, balki uyg'oqdir. Balki umid qilamanki, qarindoshlarim kuzatib borishyapti, lekin hech kimga kelishimni aytmagansiz. Aytganim yo'q. Turmush o'rtog'ingiz ko'radilar? Yo'q. Shunday ta'kidlab o'taman, kecha juda ham kech kelganman, meni kutib olishim bor, shu choy qo'yishlari bor, o'shanga sal bezovta qilmasdan sekingina ertalabdan tong tushgandan keyin biz chiqib ketdik. Mayli, ularga salom, lekin albatta sizni muhim muxlislar tomosha qilishyapti. Ayni damda bizni muxlislarimiz ayolni ko'radi. Ketganingizdan keyin ko'rmayapti deb o'ylamang. Qayerga ketdilar deb ham ko'radi ayollar. Kiyimlari qanaqa turibdi? Chiroyli gapiryaptilarmi? Menga salom yo'lladilar. Sog' bo'lsin yaqinlarimiz. Bizni ham dasturimizga qalbimizga yaqin bo'lgan ijodkorlarimiz tashrif buyurishib boshlandi. Bugun dastur yana ham qiziq bo'ladi. Dasturni o'tkazib yubormang. Hali oldinda betakror ijodiy namunalar bilan bizni bahramand etuvchi ijodkorlarimiz ham kelishadi. Ayni damda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi betakror shoirni davramizga chorlamoqchiman. Rustam Mirvoqtni qarshi olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalom, assalomu alaykum. Rustam, yaxshi keldingizmi? Rahmat, juda ham xursandmiz. Siz bizni qadrdonimizga aylandingiz dasturimizni, chunki har doim o'sha tishi tegmagan so'zlar bilan yozilgan she'rlaringizni sog'inib qolyapmiz. Ayniqsa muxlislar ham juda ham e'tibor bilan kuzatishadi. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'linglar, fursatdan foydalaning. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Omonomon ko'rsatuvini xushchaqcha, hayotsevar boshlovchilari va qadrli muxlislari sizlar bilan diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Rahmat. Bizni boshlovchiligiga mos bo'lgan mehmonlarni chaqiramiz. Har doim o'sha xushchaqchaq, hayotsevar, yosh ko'rinadigan, ba'zan to'g'ri chiqadi, ba'zan noto'g'ri chiqishi ham mumkin. Yo'q, ba'zi-ba'zida. Lekin ustamaga unaqa emas, meningcha. Yo'q, sizni nazarda tutdim.
Yo, menda har doim hammasi joyida. Men yosh bo'lishga harakat qilaman, ko'nglim men rahbarim shunaqa deydilar, ya'ni omonomon ko'rsatuvni rahbari. Baribir bolasanda deydilar. Qalbimda o'sha bola bordi, qo'shqon bolaligi bor. Bu kerak, bu kerak albatta. Sochi Jasur akani ko'rgan inson ham baribir, "Ey Jasur, qachon katta bo'lasan?" deydi-da. Ayrim paytlarda shunaqa insonlar ham chiqib qoladi. Chunki siz baribir o'sha kichkina o'zgarmaysiz deydi. Lekin haqiqat o'zgarmaysiz. Albatta. Mana shoirlar nihoyatda kerak, Jasur. Albatta. Ijodkorni asosi. Mana sizni tanitgan qo'shiq ham o'sha Muhammad Yusufni birgina o'sha qalamlarga mansub shu qo'shiq butun O'zbekistonga mashhur qildi. Shoir bu asos albatta. Bugungi kundachi o'sha aqidaga amal qilyapsizmi? Shuning uchun biz Rustam akamni chaqirdik. Yaxshi ijodkorlarni chaqirdik. Lekin Rustam aka sizdan pul olmaydilar. So'z beramiz. Amallaymiz. O'zi aslida o'zi shundaymi? O'zi shunaqa, aslida shunaqa. Chunki bu so'z Xudodan. Buni biz bunga ega emasmiz. Egasi o'zi. Sherga pul olmaysizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Hech bunaqa hayotda bir bekor etdingiz. Ko'rishib olmaganmiz. Hozir nafaqat men, balki bir necha ro'yxat ko'payib ketdi. Bemalol, bemalol. Yo'q, olinganlari ham yana ta'na qilib qolmasin endi. Yo'q, yo'q, yo'q. Olinmagan. Biz bemalol bunlar bu borada, chunki boy aytganimdek, so'z bu Xudodan. Bag'rikensiz. Bizani so'zimiz agar Nobola Jasur akamga o'xshagan san'atkor nazariga tushib qolib, xalq ichiga kirsa, biz o'shani o'ziga mazza qilib olamiz. Hojiboy aytadiku, aytardilar shunaqa yumorlari borku, ya'ni yong'oqni shiqillashiga og'izga shiqozman deganlar. Va shaqir shuqur qilib yaqinda ijodiy ishlar yig'ildi. Va u shunchaki shaqir shuqur emas, butun bir ijodiy namunaga aylandir, seningdirman. Yangi kitob bilan mana bugun tashrif buyurdilar. Yangi she'riy to'plam taqdimoti bo'lib o'tdi yaqinda. Juda ham xursandmiz muvaffaqiyat bilan. Sizni tabriklaymiz. Juda ham chiroyli. Juda chiroyli. Rahmat. Buni ichidagi she'rlar esa bir necha yillik o'sha tajribalar, qarashlar ostida yig'ilgan, elakdan o'tkazilgan, terilgan she'rlar. Shunday, shunday. Ustamaki, shunaqa holat bo'ladi, bilasizmi? Ba'zi bir kashfiyotlar, ba'zi bir olimlarning kashfiyotlari tushda, ya'ni o'ylab topilgan, ya'ni tushiga kirgan va darhol turib o'sha ishni amalga oshirgan yoki yozib qo'ygan. Shunaqa holat bo'lganmi sizda? Tushda she'r nihoyasi. Sizni nimaga ishora qilib o'tganingizni tushundim. Masalan, Mendeleyev ham o'zini mana shu mashhur jadvalini tushida ko'rgan. Endi bilasizmi, menda ko'pincha deyarli 99% aksari o'ngda bo'lgan. Lekin hali to'g'risi tushimda bir she'r nima deydi, bir ilhom kelib yozilgan bir amaliyot bo'lmadi gap ochig'i. Balki bo'lib qolar hayotda. Chunki baribir shaxsan men ham ayolim shunday aytadi, ozgina alaqsirabmi yoki tushda boshlovchilik qilgan holatim bo'lgan. Kasb kasalligi. Chunki uni u kun bo'yi o'ylab yurgan bo'lishi mumkin, shu odam o'sha kun davomida bezovta bo'lgan asab toralari kechqurun ham o'shaning uchun bezovta bo'lib o'sha tushga aylangan bo'lishi. Yo'q, men unaqa hisoblamayman. Men hattoki kasbimni tushimda ham amalga oshiraman. Shunaqa asablarim joyida. Bu bilan oldini olib qo'yaptilar. Ya'ni tushimda alaqsirab partnyorim bo'lishi mumkin, zirola deb qo'yishi mumkin, komola deb qo'yishi mumkin, aziza deb qo'yishi mumkin. Shu bilan ayblarini yuvib ketadilar. Jasur aka, sizda unaqa bo'lmaganmi tushingizda? Yo'q, albatta bo'lgan. Sahnadasiz. Bilmadim, she'r yozishga qanday bo'lishi mumkin? Misol uchun tushda qanaqadir bir so'zli keladimi, matnli, to'liq matnli keladimi? Lekin menda qanaqadir bir musiqiy parchalar kelgan. Kelgan, lekin uyg'ongandan sari ha eslab qolarman, yana 5 minut yotib turish. Shu bilan esa bo'ldi. O'chirildi. O'sha xat yozib qo'yish kerak iloji bo'lsa. Men ko'p san'atkorlar bilan salom alaykumimiz bor. Mana shunaqa ilhom kelib qolgan paytda erinmasdan shartta turib o'sha diktofonga yozib qo'yilsa, u maqsadga muvofiq bo'ladi. Bo'lmasa u ilohiy bir ilhom ketib qolishi. Ketib qoladi. O'zi miyaning xususiyatlari. Deb yozib qo'yib ketdi. Endi bu sizni davom ettirsiz. Bastakorligingiz sal boshqacharoq. Sal boshqacharoq. Men o'zimni yo'nalishimda aytib berdim. Mana yana bir quvonchli voqeani eshitdik. Yaqinda ustoz Erkin Vohidovni ijodiy namunalari Ozarbayjon tiliga o'girildi. Aynan u yerda shogirdlarni old qatorida siz ham ishtirok etdingiz, taqdimotda bo'lib keldingiz. Va o'sha ustoz bilan o'tgan xotiralarni ham eslasak va kitob taqdimotidan taassurotlaringizni ham. Rahmat. Yaqinda mana shu kitob bu Ozarbayjon tilida chop etildi. So'zlar tofati. Marhamat. Bu ustozimiz Erkin Vohidovning so'nggi asarlari hisoblanadi.
birinchi kitoblari Tong nafasi bo'lsa, shu 80 yosh arafasida yozgan kitoblari va o'zbek tiliga qo'yilgan qaysidir ma'noda haykal bu shu so'z latofati hisoblanadi. Masalan, eshitgansizlar Mahmud Qoshg'ariyni Devon lug'at turk asari bor, undan keyin Alisher Navoiyni Muhokamati lug'atayn asari bor va turkiy dunyoda 3-chi mana shunday kitob sifatida Erkin Vohidovni so'z latofati asari Ozarbayjonda e'tirof etildi. Ozarbayjonga borganimizda gap ochig'i juda ham yuqori bir saviyada kutib olishdi. Tadbirlar juda go'zal o'tdi. Umuman shu shamollar va olovlar yurti hisoblangan Bakudan hammaga alangali salom. Rahmat. U Bakuni ajoyib ob-havosi bor ekan, Kaspiy shunday yuvib turar ekan. Oyog'ingiz deyarli umuman chang bo'lmaydi. Shu darajada namlik, juda bir xullas bir bo'havo, so'lim bir joy va eng asosiysi bizni birlashtiradigan adabiy tariximiz bor. U yoqda Alisher Navoiyga haykal qo'yilgan ekan. Biz o'sha Alisher Navoiyning haykalini oldida bir rasmga tushdik. Fuzuliyga qo'yilgan haykal. Umuman mana shu adabiy aloqalar va qolaversa hozirgi siyosiy aloqalarimiz ham yangi uruvinga chiqqan, yangi bosqichga chiqqan. To'g'ri. Va biz uni amaliyotda ko'rdik va bir qiziq bir voqea bo'ldi. Agar ruxsat bersangiz aytib bermoqchiman. Marhamat. Biz Ozarbayjonlar, o'sha Ozarbayjon xalqi vakillari bilan bir dasturxonda o'tiribmiz. Endi ular dasturxoni ham zo'r ekan. Faqat go'sht, kabob, steyklar va ularni yaxshi tomoni o'tlarni ham, ko'katlarni ham yaxshi ko'rishadi. Yaxshi ko'rishadi. Ularda bizda yo'q bir ko'kat bor ekan. Tarxun deb nomlanar ekan. Tarxun. Tarxun. Men tarxunning ichimligini ichganmiz, to'g'rimi? Men uni aytdim ularga. Bizda buni ichimligi bor, lekin buni unaqa ko'kat yo'q desam, biz uchun ko'kati bor. Va yeb ko'rsangiz, shu tarxunning mazasi keladi. Xullas, dasturxon zo'r bo'lib turibdi va menga shunday savol berishdi. Siz bizga Erkin Vohidovni 5 daqiqada tushuntirib bering degan. Men aytdim 5 daqiqaga sig'adigan bu insonning hayotini bu fenomen, bu fenomen bu 5 daqiqaga sig'imaydi. Shunga qaramasam men harakat qilaman dedim. Mana shu qanday javob berganingizni hozir bizga va tomoshabinlarimizga qiziq tijoriy lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Keyin qanday qilib tushuntirib berganlar? Rahmat. Eshitamiz. Tijoriy lavha. Ana, bizni kutganingizdan juda ham xursandmiz. Ana endi biz ham Erkin Vohidovga qaytamiz. Erkin Vohidovga qaytamiz. Qanday javob berdingiz? Xullas, shunday vazifa berishdi menga. Keyin men o'ylab, o'sha joyida o'zida bir improvizatsiya qilishga harakat qilib, qarasam, dasturxonda choynak va piyola bor. Va Erkin Vohidov o'sha mashhur kamtarlik haqidagi she'rlari esimga tushdi. Va aytdim, mana men bu choynak dedim. Bu choynak nimaga o'xshayapti va kimga o'xshayapti desam, ular bilmadik dedi. E'tibor bersangiz, bu takabbur insonga o'xshaydi dedim. Buni ko'tarilgan, mana siz yoningizdagi choynakka e'tibor beryapman. Da. Ayonida turgan piyola esa kamtaring inson timsolida keladi. Va lekin joyi kelganda o'sha takabbur inson piyolaga egiladi. Va piyola o'sha kamtaring bo'lgani uchun insonlar uni peshanasidan choy ichayotgan o'pib qo'yishadi. Mana shunday mazmunda Erkin Vohidov 17 yoshda she'r yozgan dedim. Mana shu misralarni. Mana shu misralarni 17 yoshda yozgan dedim va tasavvur qilinglar dedim, 80 yoshgacha nimalar yozgan bo'lishi mumkin. Shuni o'zida javob zo'r bo'ldi. Tasavvur uyg'ondi. Tasanno e'tiborishdi. Va menimcha maqsadga muvofiq bo'ldi. Biz ham tasanno aytamiz albatta. Yaxshi javob beribsiz. Harakat. O'sha she'r eslatoringlik. Marhamat, marhamat. Kamtarlik, garchi shuncha mag'rur tursa ham piyolaga egilar choynak. Shunday ekan, mammallik nechun kibru havo nimaga kerak? Kamtarim bo'l, hatto bir qadam o'tma g'urur ostonasidan, piyolani inson shuning uchun o'par doim peshonasidan. Ana. Ana. Peshonasidan o'pib qo'yamiz piyolani. Haqiqatda juda ham zo'r, har doim insonga kerak bo'ladigan bir tarbiyaviy she'r. Endi Seningdirman kitobidan, yangi kitobdan ham bir yangilaridan bo'lsin. Marhamat, marhamat. Endi bugun ozgina kayfiyat berish uchun hazilomuz bir ikkita she'rlardan o'qib berishga harakat qilib beraman. Bo'l, eshitamiz. Demak, tasavvur qilinglar, bir go'zal qiz ketyapti va unga shu atrofdagi oshiqlar unga sevgi izhor qilishyapti. Gap ochyapti. She'ri nomi ketvorgan qizga. O'sha ertalabki jarayon. Ketvorgan qizga Rustam Mirvohid. Ertalabki jarayon eslaganman, marhamat. Voy. Bugun siz qolasiz Bostxon. Sen ketarsan, ketvorgansan. Xohishing ketish sening, men kelarman ortkenangdan oh ishim, kelish mening. Senli butun edi ko'ngil, endi sensiz yaxlitman. Sen ketvorgan qiz bo'lsang, bil, men
kelishgan yigitman. Vay! Shundaymi? Ketib olgan qiz. Shunaqasidan. Azgina hazilon bilan. Yaxshi, yaxshi ekan. Va yana bitta esimga tushib qoldi. Ketib olgan bola u yog'i. Bir ketib olgan ashulaga munosabat. Mana hozir ko'k Jiguli bilan juda butun bir mashhur bo'lgan media olamni zabt etayotgan Ozoda Nursaidovaga bir paytli 20 yoshli Rustam Mirvohid bir radiya yozgan. Nimaga? Uni o'sha mashhur hofizamizni sen bo'lmasang boshqasi degan bir qo'shig'i bor edi. Sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi. Shu gap o'sha yosh shoirni hamiyatiga tegan ekan. Qarang, sen bo'lmasang boshqasi mush. Shundan keyin shartta qo'liga qalam olib yozib yuborgan ekan. Ozoda Nursaidovani qo'shig'iga raddiya. Ha, mayli. Uchinchi shaxs sifatida gapiryapman, o'zim yozganman. Demak, bittasiga she'r nomi. Bittasi sochini reklama qilib, bizdek oshiqlarni kamsitgani rost. Bu ham yetmaganday yurakni tilib ommaning oldida o'ksitgani rost. Men ko'chidar edim, qo'ymadi qalam, toki bitmas deya yurak qashqasi. Ayting, soqoldan ham ko'ptir mashuqam, agar u bo'lmasa bordir boshqasi. Azgina hozilomizroq. Qoyil, tasanno. Va buni samimiy qabul qiladilar degan umiddaman. Albatta. Shoir ahli 4 satrda o'zini ko'rsatur degan joydan. Ustozimiz aytganlar, erkin vaqt edi. Rustambek aka, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Omad tilaymiz. Rahmat. Bu kabi ijodiy namunalar safi kengayaversin deymiz. Alhamdulillah. Kamida o'sha o'zbek adabiyotini bolajonlarimiz o'qishadi, mana maktab chog'ida. Shu maktab chog'ida, maktab darsliklarida varaqlashganda sizning suratingiz tursin hamisha. Alhamdulillah. Rahmat. Xush kelibsiz ijodingizga omad. Yana ko'rsatuvda sizni kutib qolamiz yangi kitoblar bilan birgalikda. Hozir bizda reklama, so'ng yana efirga qaytamiz.